Urganchda o'zi ko'pmidi kompyuter klublar? Bitta, ikkita bor edi. Qanaqa atmosfera, bir eslaylik, nostalgiya. Man mana eslayman, eshikdan kirasiz, bitta ham bo'sh kompyuter yo'q. Siz kirganingiz 10 ta odam kirgansiz, 5ga 5 tashlashadi, kompyuter yo'q, hamma vaqtiga o'ynayapti, hamma VIP klientlar yonida мышка ko'tarib yuradi. Biz ham shunaqa, типа kompyuter klubdagi мышка lar bo'lmaydi, sensitiv, bir ikki qo'ysam, mani o'zimni мышка m zo'r tushadi degan qanaqadir narsalar bo'ladi. Bizada unaqa emas, chunki biza мышка nimaligini o'sha kompyuterxonada bilganmizda. Ichkari kirasiz, endi atmosfera dahshat, sigaretingiz nosni hidi, вообще hamma joy anshlag, короче. O'tirib sigaret urib yuborib, mana bu yerda bitta suvcha, mana bu yerda yana bir balo, somsani bir balolari chiqadi.